730 ming nimaga bunaqa qilibman? Ha, tekstaletda bor tepasida. Shuning uchun 730 ming so'mga chiqqan. Aka, endi sizga misol buyurtma berishimizdan oldin qancha muddat kutishimiz kerak? Keyin mana tillaranglarchi, o'sharimi ichmaydimi? Tillarang. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijon shahridamiz. Azizlar, birasizlar Metal Martni Andijon Soy filiali bor. Anchadan beri bu yerdan sizlarga videorolik tayyorlamagan ekanmiz. Mana keldik, xudo xolasa, bu tashqi tomondagi filiallari ichkarida ham bor. Ya'ni boshqacha energetikaga oid bo'lgan mahsulotlarni ham topishingiz mumkin. Videoni oxirigacha tomosha qilsanglar. Endi ko'pchilikda bo'layotgan savol energetika haqida, barchasi sizlarga ma'lumotlarni berib o'tamiz va telefon raqamlar ekranda bo'ladi. Bemalol telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. Azizlar, bo'lmasam Islom aka bilan birgalikda sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi deb oldinglarmi? Rahmat. Anchadan beri Soy filialidan videorolik tayyorlamagan ekanmiz. Endi aka, menga ko'p savollar kelgan, bilasiz, energetika, ya'ni aynan Metal Martda ko'p videorolik tayyorlaymiz. Narxlar arzonligiga buni zanglab ketadigan material deyapti. Yo'q, zanglamaydi. O'zi energetikani fikratida zanglab kafolat beramiz, qo'llariga sertifikat beramiz. Sertifikat bor, sertifikat beriladi. Zanglamasligiga. Keyin mana tillaranglarchi, o'sharimi o'chmaydimi? Tillaranglar shu paytgacha mana 2 yil, 3 yil, 4 yildan beri qo'yilayotgan bo'lsa, hali o'chgan yo'q. Bundan buyog'iga ham xudo xolasa o'chkimaydi, xudo xolasa. Behijolar. Keyin sizlarda terilardan tashqari boshqa mahsulotlar ham bor, misol uchun balkonga, har xil joylarga energetikadan ham xususiylar ham sotasizlar. Hamma yo'q bor. Hamma narsa bor. Video davomida hammasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Aynan mana shu shunda hozir materiali 400 ming so'm, xizmat 90 ming so'm. 490 ming so'mga borib o'zini olib kelamiz. Qayergacha xizmat? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab shu narx? Shu narx. Uydagi asan nima talab qilinadi? Uydagi asan shu bolalarga abet. Abet bersa? Bo'ldi. Xizmatini pulini bersa mana shu bo'ldi. Olib borib o'rnatib beriladi. Haliga elektrot olib keling, unaqa narsalar yo'q. Yo'q, unaqa narsalar. Komplekt borlar. Komplekt borlar. Bunisi 499 ming so'm. Xohlasa buni kombinatsiya qilib bera olasiz. Bitta oddiy turba qo'yib, oddiy hozir video davomida tanishtirib o'tamiz. Bu yerda ham bor ekan. Bunisi ham 409 ming so'm. 409 ming so'm. Gulini shakli boshqacha, misol. Bu boshqa gul, bu boshqa gul. Hozir tillarang aralashsa narx o'zgarmaydi ekan-da, yo'q, o'zgarmaydi. Mana bu yerda ham 409 ming so'm, mana 409 ming. 3 xil variantni qilib qo'yishgan. Bu yerda endi uje high-tech fasonga yaqinlashib ketaveradi. Bu 405 ming so'm. Bu Yevropa tekstalet, tekstaletli. Buni endi asosan ichkari panelli joylarga, pana joylarga qo'yiladi. Agar mana shuni tekstalet yo'q bo'lsa, narx juda arzonlab ketadi. Arzonlashadi. Bu 405 ming so'm, tepadagi 409 ming so'm ekan u ham. Bu ham 409 ming so'm mana. Xo'sh, i bu ham 409 ming so'm. Qahramonlar taqdirida. Bu 335 ming so'm. 235 ming so'm material. Uzili, 235 ming so'm material, 100 ming xizmat. Uzili poson deyiladi. Ashadan xas chiqqan. Aka, keyin sizlarga misol buyurtma berishdan oldin ko'pchilik zinasiga kafel qilib qo'yadi, to'g'rimi? U kafellarga zarar yetkazmaydi, bo'ladi ekan. Yetkazmaydi. Farqi yo'q. Kafelmi, granitmi, toshmi qilingan bo'lsa ham, borib bolalar chiroyli qilib o'rnatib berishadi. Qilinmagan bo'lsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Qilingan bo'lsa ham. Ko'pchilik haligi temir tashlab ketadi-yu. Asini noto'g'ri joyga tashlab ketyapti-da. Endi uni misol noto'g'ri joyga tashlab ketgan bo'lsa, bizni bolalar borib turib, razmerni o'lchab turib, asha qo'yilgan razmerga to'g'ri kelgan joyga qo'yiladi. Lekin imingni asha qo'yilgan joyga qo'ymaymizda. Ha, o'zingizlarga moslab olasizlar. O'zimizga moslaymiz. Qanaqa? Bularni. 35 so'm bu 730 ming. Nimaga bunaqa qilman? Ha, tekstaletda bor tepasida. Shuning uchun 730 ming so'mga chiqqan. Ham guli ko'p ekan. Ashaqa. 485 ming so'm. Bu 224 ming so'm. Bu eng arzon pasonimiz. Hamma masalan video qilib chiqaradi-yu, to'g'rimi? 224 ming so'm. Ko'pchilik buni narxiga ishonmaydi ham. Narx nimaga arzon bo'lib chiqadi endi shundan hozir? Endi 3 qator palasa qilingan. Ha, palasa 3 qator. Shuni hisobiga 224 ming so'm qo'yilgan. Ham metal matda narx o'zi arzon. Arzon. Hammasi arzon. Qisqa. Tak, aka, endi sizga misol buyurtma berishimizdan oldin qancha muddat kutishimiz kerak? O'rnatish uchun. Uzog'i 3 kun. Endi hozirgi holatda misol 2 kun. Ba'zi bir paytda bugun zakaz berilsa, ertasi kuni borib o'rnatib kelinyapti. Cheklanmagan miqdorda haligi. Cheklanmagan miqdorda yo'q. Hammasini qilib beriladi. Bu 263 ming so'm ekan azizlar. Bu yerda yana 409 ming so'mlik variant bor. Tepadagi yana ko'r ekan bo'lsanglar kerak, 320 ming so'm va mana shunaqangi aytib o'tdim-ku, stol, stollar ham bor. Ofis uchun, mehmonxona uchun.
Hozir bu aytib o'tirdik, demak yozib qo'yibsiz-ku. Oynasi bilan billami? Ramkasini o'zi ashi. Ha, ramkasini o'zi. Ramkasini o'zi. Bu oynasi bilan billa. Yo, u ham ramkani o'zi. Bu yerda hammasi ramkani o'zi chiqarilgan. Sabab hali klientni xohishiga qarab qo'yib beramiz. Masalan, kimdir aynay qo'yib berdi deydi, kimdir mana qan akrel qo'yib berdi deydi. Ashuncha ramkani o'zini narxini chiqarganmiz. Mana ko'rdingizlar, demak bular hammasi ramkani o'zi ekan. Bular hammasi billami? Bitta ekan-a? U ashu uchovi bir bitta komplekt. Zo'r tahsat. Bu yerda yana yangi fason bo'libdi, 500 ming so'mlik 1 metr varianti. Balandligi necha bo'ladi aka? Balandligi 80 bo'ladi. Opshi baland 85-90 gacha bo'ladi. Holatga qarab, 90 gacha bo'ladi. Shunaqa. Endi hozir ichkariga kirib ham ko'rsatib o'tamiz. Keyin videoda tugatamiz azizlar. Telefon raqamlarini ekranda qoldiramiz, aloqa qilishlar mumkin. Menga eng qimmatidan, eng zo'ridan ko'rsatinglar deganlar uchun sizlarga ham variantlar bor ekan. Aka, narigi tomonda misol ko'rsatib o'tdik-ku, misol perilani. Bu ustunda bo'lsa, narx o'zgarmaydi, to'g'rimi? Yo'q. Endi alohida ustun qo'shtiraman desa, pulli ustunlar ham bor. Bor, alohida. 3-ta 4-tani biriga yoki boshlanish qismiga xohlaganingizni qo'yib beraverasiz. Xohlasa har bitta joyga qo'yib beraverasiz. Xohlasa har bitta joyga qo'yib beraman. Nech puldan eng arzon ustunlar? 375 ming so'mdan oshi, boshlanadi 850 ming so'mgacha bor. 850 ming so'mligi bu. Yo'q, ha, bu 850 ming so'm. Endi mana bular ham mana 820 ming so'm. Bular ha? Yangicha. Shunaqa. Endi eng qimmati bor bu yerda, nech pul bu? 6 million 800 ming so'm. 6 million 800 ming so'm. Lato materialidan tayyorlangan, xullas eng qimmati. Bunga ham kombinatsiya qilgani zo'r narsalari bor. Bu yerda mashinaki bu. Ha, mashinaki. O'rtasiga misol uchun mana narsalarning o'rniga bulardan qilib bersa bo'ladi. Bular shunda 1 metr sizlarga o'rtacha misol bular donali hisoblanadi, aka. Shtushni misol bir donasi 380 ming so'mdan deta boshlanadi, eng arzoni. Endi buni misol bitta katta kichkina qilib, bunaqa bitta kichik ingichka bitta kattadan qilib qo'ysak bo'laveradi. 1 metrdan 700-800 dollargacha davom etish ham mumkin-da, tasavvur qiling. Endi bu donali hisoblanadi. Donali. Misol eng arzoni 1 metri hamma narsasi ichida 224 ming so'm bo'lsa, eng qimmatini chiqarish uchun misol uchun 700-800 dollarga 1 metrni ham qilish mumkin. U sizlarda xohishlarga qarab. O'tgan safar kelganda bunaqa variantlar yo'q edi. Bular endi misol to'y bu narsalar uchun ham olsa bo'ladimi? Stullar bor. Stol stullar chiqarilgan. Bularimiz 330 ming so'mdan. Bular bir dona. Paxta gulliklarimiz 390 ming so'mdan. Endi ko'proq, kattaroq habim oladiganga bo'lsa, narxlarini tushib beramiz. Bu tomonda listlar bor. Listlarimiz ham bor, optimchilarga, misol sehrbonlarga, yo'ng siyasiydigan qozon, nejevekaga list, nima ketadi bu narsa, pishavoy, hamma narsasi bor. 201 marka, 304, 430 markalari bor. Azizlar, mana shunaqa, xullas Metalmarktdan, hamma filialidan nejevekaga oid bo'lgan barcha mahsulotlar topishingiz mumkin. Aloqaga chiqib o'rasiz azizlar, zakaz beringlar, xudo xolasa zakazlar tezlik bilan yetib berishadi. Sanuzel hammomlar uchun mana shunaqangi suchilkali variantlar ham bor ekan. Bilasizlar, suchilkaga nerjevekadan boshqa narsa bo'lmaydi. Sababi zanglamaydigan material bo'lishi kerak. Sizni misol xohishingizga qarab yana har xil dizaynlarda qilib berisha oladi.